assalomu alaykum dorishunos uz kanalimizga xush kelibsiz bugun biz sizlarga o'rsosan dori vositasi haqida ma'lumot berib o'tamiz agar tayyor bo'lsangiz unda biz boshladik eslatma dorishunos uz kanalining asosiy maqsadi dori vositalar haqida ma'lumot berishdir davolash emas dori vositasi haqidagi ma'lumotlar bizda nisbatan to'liq bo'lmagan bo'lishi mumkin dori vositalari haqida to'liq ma'lumotni faqatgina shifokor maslahati asosida olishingiz mumkin bo'ladi O'z boshimchalik bilan davolanmang boshimchalik bilan davolanish oqibati yaxshi emas endi ussan dori vositasining farmakoterapevtik guruhiga qaraydigan bo'lsak ushbu dori vositamiz gipatoprotektor hamda xolinolitik vosita hisoblanadi endi orsosan dori vositasining qo'llanishi bilan tanishib chiqamiz o't tosh kasalliklarida birlamchi biliar serrozining birinchi hamda ikkinchi bosqichlarida gepatitda surunkali hamda o'tkir virusli surunkali autoimmun gepatitning atipik shakllarida jigarning alkogolli bo'lmagan yog'li kasalligida shuningdek alkogolli dorilar oqibatida jigarning toksik shikastlanishlarida safro chiqish yo'llari diskineziyasida qo'llaniladi bundan tashqari safroli refluks gastrit va ezofagit holatlarida ham qo'llash mumkin bo'ladi ushbu dori vositasini keling endi ushbu dori vositasining qo'llash usuli hamda dozalari bilan tanishib chiqamiz qo'llash usuliga keladigan bo'lsak ushbu dori vositasi ichish uchun chaynamasdan yetarli miqdorda suv bilan qabul qilishga buyuriladi ushbu dori vositasining dozasi hamda davolash davomiyligi shifokor tomonidan qat'iy belgilanadi O'z boshimchalik bilan qabul qilish va davolanish yaramaydi shuning uchun bu haqda qisqacha ma'lumot beramiz xolos ushbu dori vositasini bir kilogramm tana vazniga nisbatan hisoblagan holda tavsiya etiladi bunda 60 kg gacha bo'lgan insonlar uchun kuniga 2 ta kapsuladan 61 kg dan 80 kg gacha bo'lgan odamlar uchun esa 3 ta kapsuladan sakson bir kilogramdan yuz kilogrammgacha bo'lgan tana vazniga ega odamlar uchun esa to'rtta kapsuladan yuz kilogrammdan oshiq bo'lgan odamlar uchun esa 5 ta kapsuladan ushbu 2 3 4 5 ta kapsula sutkalik doza hisoblanadi keling endi n dori vositasining qo'llash mumkin bo'lmagan holatlari bilan tanishib chiqamiz ushbu dori vositasining qo'llash mumkin bo'lmagan holatlarga quyidagilar kiradi birinchisi preparatning faol moddasi yoki ya yordamchi moddalarga yuqori sezuvchanlik bo'lgan bemorlarda unda allergik reaksiyalar yuzaga kelishi mumkin ikkinchisi o't pufagi safro yo'llarining yallig'lanish kasalliklarining o'tkir davri bo'lgan bemorlarda uchinchisi o't safro yo'llarining o'tkazmaslik holatlarida to'rtinchisi rentgen musbat ya'ni kalsinatlanish darajasi yuqori bo'lgan safro toshlarda ya'ni o't toshlari holatlarida buyrak funksiyasi buzilish holatlarida bilyard sanchig'i tez tez xuruj qilib turadigan yani bemorlarda mumkin emas bundan tashqari bolalarda safro chiqarish yo'llarini yetarli darajada ta'minlamaganlik holatlarida ham qo'llash tavsiya etilmaydi ba'zan ushbu dori vositasini boshqa dori vositalari bilan parallel ravishda qo'llash holatlari uchraydi bunday holatlarda xolesteramin alyuminiy gidroksid hamda alyuminiy oksid mavjud bo'lgan antiatsid moddalar bilan parallel ravishda qo'llash tavsiya etilmaydi bunda preparatning so'rilishi yomonlashishi hamda ta'siri kamayish holatlari uchrab turadi shuning uchun ushbu dori vositani qo'llashdan oldin shifokor bilan albatta maslahatlashganingiz ma'qul ba'zan ushbu dori vositasini dozasini oshirib yuborish holatlari ham uchrab turadi bunday holatlarda bemorlarda eng ko'p uchraydigan nojo'ya ta'sirlardan biri bu diareya holatlari hisoblanadi bundan tashqari boshqa nojo'ya ta'sirlar deyarli uchramagan ususan dori vositasini homiladorlik hamda laktatsiya davrida qo'llash bo'yicha yetarlicha ma'lumotlar mavjud emas shuning uchun ushbu dorilar vositalarni qo'llashdan oldin vrach ginekolog bilan albatta maslahatlashgan holatda iste'mol qilish tavsiya etiladi e'tiboringiz uchun rahmat xayr salomat bo'ling